Sizga savol. Hayotingizning eng oxirgi bir oylik vaqti qoldi. Nima qilgan bo'lardingiz? Mana shu vaqt mobaynida, bir oy mobaynida qo'limdan kelguncha insonlarni hayotini o'zgartirishga harakat qilasdim. Bor mablag'im bilan. Hozirgacha shu to'plagan, yiqqan imkoniyatlarim, mablag'im, kuchim, hammasini ishga solgan holda insonlarni hayotini yaxshi tomonga o'zgartirishga imkoni borcha insonlarni hayotini o'zgartirishga harakat qilardim. Bu birinchi oilamdan boshladim. Oilamni yaxshi hayot kechirishi uchun birinchi sharoit yaratgan bo'lasdim. Keyin yaqinlar, keyin muhtojlar, hammasi, imkoni borcha ko'proq odamlar. Chunki o'zbekistonda narsalar o'ylab ko'rdim. Menga nima eng ko'p lazzat beradi? Dunyoni aylanib chiqsam mumkin. Butun dunyoni aylanib chiqishga imkoniyatim yetarli. Butun qimmatbaho sovg'alar, qimmatbaho narsalar, qimmatbaho mashinalar olib minsam mumkin. Yo'q, ular lazzat bermaydi qalbimga. U g'urur tuyg'usi beradi, u mazza qilmaydi ondan sizdan. Men faqatgina imkonim yetguncha odamlarga yordam bersam, hayotini o'zgartirishga o'shanda lazzatlanaman. Bilasizmi? Hozir o'ylab qolayapman-da, bu narsa baribir yana insonlarga yordam berish, ularning hayotini o'zgartirish yana o'sha finansiy nuqtai nazarga bog'lanib qolyapti-da, pulga bog'liq bo'lib qolyapti-da. Mana shu sizni qancha imkoniyatlaringiz, insonlarga yordam berish darajangiz sizni mablag'ingizga qarab belgilanyapti-da. Qancha ko'p mablag'ingiz bo'lsa, shuncha ko'p insonlarga yordam berasiz. Shuning uchun ham men harakat qilyapmanki, mening mablag'imni ko'paytirishimga, shuning uchun ham ko'proq pul topishga harakat qilaman. Chunki qancha ko'p pul topsam, shuncha ko'p insonlarga yordam bera olaman. Aytaylik 10 million so'm bitta oilani hayotini qaysidir darajada o'zgartirishga yordam beradi. 100 million so'm esa o'sha oilani zo'r sharoitda qilishga, yaxshi sharoitga kelishga yordam beradi. 10 milliard so'm esa bunga o'xshagan 100 ta oilani hayotini yaxshi tomonga o'zgartirishga yordam beradi. 1 million dollar esa 40 dan ziyod odamlarni hayotini zo'r qilishga yordam beradi. 10 million dollar esa ko'proq, 100 million dollar, 1 milliard dollar, xuddi shundayda. Qancha ko'p mablag'ingiz bo'lsa, shuncha ko'p insonlarga yordam bera olasiz. Shuningdan hozir qilgan harakatlarimiz insonlarni hayotini yaxshi tomonga o'zgartirish uchun